Bismillahirrahmanirrahim. Bizning bugun so'zlaydiganimiz sahiylik. Ya'ni iqtisodiy jihatda keng qo'lliq. Endi Alloh Qur'oni Karimda, payg'ambarimiz hadisida o'sha Alloh yo'lida pul mol sarf qilish, iqtisodiy jihatdan badal to'lash, din uchun, boshqalar uchun, yaxshilik uchun, ya'ni o'zi ega bo'lgan iqtisoddan hajlash haqida o kadar ko'p tashviq, oyat va buyruq kelganki, biz balki har kuni Qur'on o'qigan vaqtimizda her qatim Qur'onni elib varaqlasak, shunga munosabatli bir ikki oyatga uchrashimiz mumkin. Endi shu sahiylik yoki shu iqtisodni hajlash haqida bir qancha muhim 3 nuqta var. Birisi, mal mulkning islom nuqtasini aytgan vaqtda haqiqiy egisi kim? Chunki bir insonning, garchi o'zimiz musulmon bo'lsakmi, shu mal mulkni sarf qilishda bizni to'xtatib qo'ydigan, ikkilantirib qo'ydigan yoki sarf qilganlarimiz haqida anchalik hisoblashib ketmay, Allohning oldida cho'qim javobgar bo'lamiz deydigan bir mas'uliyat tuyg'umuzni sustlashtirib qo'ygan holatda qilib soladigan bir xatoligimizning sababi nima? U bo'lsa-mu, mavi mal mulk ma dunyoda buni men topdim, jafo chekdim, ishladim. Ma pul, ma mal mulk mening deb o'ylaymiz. Bu mening deb o'ylaganligimiz uchun qanday hajlasam o'zimning ishi, hech kim buni mudohil qilolmaydi deb o'ylaymiz. Ammo islomning qarashida unday emas. İslam'dan karşıda, bizim dinimizden karşıda mal mülk bu dünyada Allah tarafından bizlerge verilgen vakitlik bir amanet. Biz bu dünyada kulumuzdaki mal mülkün vakitlik tasarrufçisi, başkurgucusu, hakiki manadaki ilgisi biz emas Allah. Yani bu noktada etken vakitte biz bu mal mülkü bu dünyada vakitlik ige, hakiki ilgisi Allah. Şu Allah Kur'an-ı Kerim'de ne deydi? Bayan okugan ayetti mi? Ya eyyühellezine amenu. Yani iyi müminler. Enfiqu mimma razaqnakum. Biz sizlarga bergan narsani sarf qilinglar deydi. Ya'ni sizlar topgan narsani, sizlar ishlab qo'l keltirgan narsalarni sarf qilinglar deydi. Biz sizlarga bergan narsani deydi. Ya'ni Alloh Qur'oni Karimda deydi: "Lahu ma fis samawati va ma fil ard." Ya'ni osmondagi va zemindagi hamma narsa Allohning deydi. Demak, bu shu yer sharim Allohning bo'lsa, butun olam Allohning bo'lsa, unda bu atalmış hozir mening boyliqim degan pulning haqiqiysi Allah degan gap. Çünkü ma am ayetning sirtiga hech narsa chiqib ketmaydi. Demak, endi shuni o'ylanib baqili, agar bir musulmon men buning vaqtlik egisi, haqiqiy egisi men emas. Bu menga qoldirilgan, berilgan bir amanet. Men bu dunyodami, u dunyodami bu amanetdan hisob bermay deydigan bir mas'uliyat tuyg'usi bilan bir pulni tutsa, bu pul, bu iqtisod o'ziga va boshqalarga bir foydali iqtisod qo'yiladi. Bu tushunchamiz zaiflashib ketganligi uchun biz o'zimizning iqtisodiy ibodatlar va mas'uliyatlarga shunglashqa sal qaraymiz. Hajlagan vaqtda, sarf qilgan vaqtlarda butunlay cheklimsiz hajlayolamiz. Masalan, ma'ni hajlasam muvofiqmi emasmi? Hatto mushi kiyimni olsam bularmi bo'lmasmi? Ma'ning o'rniga ma'ni olsam qanday bo'lar? Ma mashinaning o'rniga ma mashinani olsam qanday bo'lar? Ma uyning o'rniga ma uyni olsam qanday bo'lar deb hajlagan har bir pulimizni, har bir tiyiniga qadar inchki o'ylana oladigan bo'lamiz. Bizde şu mas'uliyat tuyg'usi yetilsa. Yani bu oyatdimi hozirgi ma'noni kuchaytirib deydi. Allohga va uning payg'ambariga iymon keltiringlar. Allah sizlarni igi qilgan mallardan sadaqa qilinglar. Yani o'xshashlar, sizlar topgan mallardan emas, Allah sizlarni igi qilgan mallardan hajlanglar deydi. Endi qayta bizga mal mulk haqiqiy nuqtadan aytganda, tegi takdirdan aytganda sening emas degan uchurni nurg'un oyatda qayta sa'mimizga selavatidi. Şuna şunda o'ylab qolmayli. Buni men jafo tortib topdim, to'g'ri bu dunyoda sizdan bir kim tortib olmaydi. Ammo tortib olmaganligining o'zi hargizmi buning haqiqiy egisining siz ekanligingizni bildirmaydi. Endi ikkinchi muhim nuqta. Shu pul mol sarf qilish, shu boylarning ishi. Biz shunda o'ylaymiz endi. Pul mol sarf qilish, Alloh yo'lida iqtisodini chiqarish degan mushi ta'kidlangan vaqtda sal iqtisodimiz ojizligining hammamiz tabiiy usulda kallamizga pulusi va boylik keladi. O bizning işimiz emasdek, xuddi pulusi bor kishilarni qilishga tegishli ishdek o'ylaymiz. Halbuki islomning mantiqisi unda emas. Albatta, pulusi ko'pdi jiqroq mas'uliyatni o'z ustiga oldi. Bu nihoyatda normal ahvol. Alloh bizga bergan kuchga asosan mas'uliyatni yo'g'intib mangadi. Insonning mas'uliyati kuchi bilan o'ntanasib. Qancha kuchli bo'lgan sira u ko'taradigan yuk shuncha og'ir bo'ldi. Qancha ojiz bo'lgan sira u ko'taradigan yuk yengil bo'ldi, ammo yo'q bo'lmaydi. Şunlaşqa iqtisodiyat acizlar yoki yo'qlar biz sarf qilmasaqmi bo'ladi ekan degan ham xiyolga kirmasligimiz lozim. Bayan deganimga o'xshash Tabuk g'azatiga tayyorlik qilgan vaqtda Madinadagi sahobalarning hammasi
Səpərvərlikə kelib, üzüdü bağ, çoğun kiçik, bağ yox, nəsələrini oturuğa taşlagan. Mən zakat alıtqan adamdım. Bana zakat duruz gitti, yenimde yoktu deyip vaysımağan, qaqşımağan. Şu Allah Kur'an-ı Kerim'de ne deydi? Üzü muhtaç duruqluq. Miskinge, yetimge ve esirge taandırdı. Yani üzü muhtaç duruqluq degenin mənisi nime? Yani üzüge yetmeydiğen duruqluq. Aşı başkalarına verildiğin pulusu üzüge lazım duruqluq öz nefsidin vazgeçip durup. Yani onu başkalarına bireleydi. Muhacirler Medine'ye bağandın keyin bunda bir ayet nazil olgan. Uladın Medine'de yerlik bolgan, imanı küçlük bolgan ensarlar üzünün yeni hicret qilib kelgan muhacirlarni do'st tutudi. Ularga berilgan narsalar uchun ichi torliq qilmaydi. Üzü muhtaç duruqluq. Aşı ensarlar üzü muhtaç duruqluq. Muhacirlarning menfaatini üzünün menfaatini üstün biladi. Yani ve yu'thiruna. Buradaki asara deganning ma'nosi İslamda nəhayət güzel bir əxlaq və isar deyilgan. Bu isarның ma'nosi üzü muhtaç duruqluq başqalarının menfaatini üzünün menfaatinden üstün biliş deganlik her vakit. Ve yu'thiruna ala enfusihim ve lev kana bihim khasasa. Yani üzü muhtaç olsun mu? Yani üzünün menfaatinden muhacirlarının menfaatini üstün bilip sebep kılıdı. Yani üzü namrat olsun mu diyen gep, üzü muhtaç olsun mu diyen gep nime? Üzü bayı olsun mu diyen gep emas bu. Yani üzü namrat olsun mu? Namratını kayırıp koyup durup, menfaatinden vazgeçip durup oturuğa taşıyalaydı devadı. Şunlaşqa bunu ta'kidlasak, hozir umumiylik ashunda qarashba. Pulusi bog'li hajlaydigan. Yo'qli hajlamasa bo'laveradigan. Xuddi hajlanglar, sarf qilinglar degan oyatlar, buyruqlar faqat va faqat iqtisodiy hol ahvoli yaxshiroq kishilarga qaratilgandek o'ylab qolsak, biz bu muhim nuqtani nazardan saqit qilgan, chala tushungan bo'lamiz. Endi uchinchi eng muhim bir nuqtalarning biri, bu iqtisodiy haqlarning ichida, bu zakotni ado qilsaqlar haq ado bo'lgan bo'ladi. Çünkü periz iktisadi emelinin en beşeri keladigan nima? Zakat. Çünkü zakat qat'i ado qilmasak, Allah'ın aldida bir gunohi kabir ishlagan bo'lib, yezilib mangadigan bir narsa. Halbuki zakatni ado qilish bilan iqtisod ustidagi biz ado qilishga tegishli majburiyatlar va haq to'liq ado qilingan bo'lamdi bo'lmamdi degan bir nihayat muhim bir savol bor. Çünkü ko'pinchimiz iqtisodimiz bog'la, belki men endi zakatimni ado qildim, yani iqtisod oldidagi men majburiyatimni ado qildim, endi menda boshqa bir haq qolmadi deb o'ylab qolamiz. O'xshashli mushu nuqtada bizning tushunchamiz kamtuk. O faqat eng muhim bir vazifa ado qilingan bo'ldi. Ammo boshqa vazifalarning, iqtisodning yine bizda boshqa haqlarning yo'q ekanligini darak vermaydi. Payg'ambar alayhisalom nima degan? Inna fil mali haqqan siva zakat degan. Nima aytib ochiq qilib, mushu malda zakatdan boshqa haqlar bor deb shunday degan. Ya'ni zakat berishinglardan boshqa bir malda haqli bor deb shunday degan. Mesela bazı alimlar mava ayetni naql keltirib turib tushundirdi. Sizlarning kun chiqqanda kun patgan tarafga yuz keltirishlarning o'zilar yaxshi amalga yetmaydi. Allohga, oxirat kuniga, farishtalarga, kitobga, payg'ambarlarga iymon keltirish. Allohni suyish yuzasidan ulug' tuqqanlarga, yetimlarga, miskinlarga, ibn sabillarga, ya'ni sirtqa chiqib, ya'ni yurtidan ayrilib qolib, pulusi bilan ayrilib qolgan kishilarga, saillarga va qullarning ozodlikqa erishishiga pul, mal yordam qilish, namoz o'qish va zakat berish, ahdiga vafo qilish, yo'qsizlik, kasallikka va Alloh yo'lida qilingan urushga bardoshlik berish yaxshi amal qatoriga kirdi. Ana shular yuqorqi sifatga ega kishilar iymonida haqiqiy rostchil kishilardir. Ana bu oyatdagi ibn sabillarga, saillarga, qullarning ozodlikqa erishishiga pul, mal yordam qilish bu zakotning sirtidagi amal deb tushundirdi olimlar. Çünkü eğer bu zakatning ichida bo'lgan bo'lsa, uning keyindagi oyatda namoz o'qish va zakat berish deb yana tilga olgan. Yani Allah mayada zakat berishni keyinda tilga oldi. Oldi degisi o zakatning sirtidagi qilishga tegishli ishlarni iborat deb bu oyatni bunda tushundirdi. Masalan, uch Qur'oni Karimdagi bir qator oyatlar var, o'ylab boqili. Ush Alloh yo'lida melinglar bilan, jininglar bilan jihad qilinglar dedi. Bir şeydeki melinglar bilan, jininglar bilan jihad qilinglar degan oyatni o'ylab boqilganlar bo'lsak, bu ergiz melinglar degan vaqtda o'sha zakotinglarni beringlar, boshqasini hajlamanglar degan gap emas. Melinglar va jininglar bilan degan gap, bunda oyatning siyoqiga qaraydigan bo'lsakmi, ya'ni barliqinglarni pido qilinglar demakchi. İlkinglarni bor narsalarni shunda jiddiy paytlarda tutib olmay pido qilinglar demakchi. Mesela ma'u tushuntirishlarda debdi, sahobalarni mesela Ömer ibn Xattob, Ali ibn Abu Talib, mesela Abu Zer G'ifari, Aisha radhiyallohu anha, İbn Ömer, Ebu Hureyre,
Hasan bin Ali, Fatima binti Qays sahabelerden. Ularning hammasi shu zakatdan boshqa iqtisodda yana haqli bor degan mushu qarashda ching turgan sahabelarni hisoblandi. Ebu Zer G'ifari shunda Qur'ondagi mavi oyatni dalil keltirib turib, u kunda, ya'ni qiyomat kunida u oltin kumushlar jahannamning o'tida qizitilib, uning bilan ularning peshonalari, yonlari va dumbilari dog'lanadi. Ularga bu sizlarning o'zinglar uchun yiqqan oltin kumushinglar, yiqqan oltin kumushinglarning vabolini endi tetinglar deyiladi. Bular qanday kishilar? Yani oltin kumush yig'ib, uni Allohning yo'lida sarf qilmaydiganlarga qattiq azob bilan bishorat bergan deydi. Ma oyatning siyoqidanmi bu kofirlarga, munofiqlarga qaratilgan bo'lmasdan barliq musulmonlarga o'rtaq qaratilgan bir oyat. Ya'ni mol-mulkni yig'ibla uning haqqini ado qilmasdan bunda bo'lganlarga Allohning ayt qattiq jazo bilan qo'rqityotidi, ogohlantiryotidi. Yuqorqi 3-nuqtani xulosalagan vaqtimizda bizning iqtisoddagi ado qilishga tegishli majburiyatlarimiz zakot bilanla ado topmaydi. Endi 4-chi men qo'shib qo'ygan muhim nuqta nima? Endi shariatning maqsadi deydigan islomning muhim bir uqum bor. Bu bir iqtisodiy amal, masalan shu sadaqaga o'xshash, zakotga o'xshash amallarning yetmoqchi bo'lgan maqsadi shu zakot tarqitilgan muayyan jamiyatdagi nomrotlikni yo'q qilish. Ya'ni shu iqtisodiy amal orqali shu iqtisodga taqishib turgan masalalarni hal qilish maqsadiga yetish. Agar bu maqsadga bu sarf qilingan zakotdan kelgan bo'lsin yoki boshqa sadaqadan kelgan bo'lsin, shu pulni yetmasa, o ehtiyojni qamdayan bo'lgan ahvol ostida texmi ko'plab qajlash, texmi ko'plab sarf qilish avtomatik holda yana o'xshash vojibga aylanaveradi. Chunki maqsadga yetilmadi bu yerda. Maqsadga yetilmaganligi uchun uni sarf qilish muayyan miqdor bilan cheklanib qolmaydi. Endi biz shu sehiylik, ya'ni iqtisod haqida pul qajlashni biz bugungi Uyg'urlarimizning bizning realligimizga bog'lab turib azroq bir muloyiza yurgizishimiz lozim. Yani Uyg'urlar navbatda iqtisodini qanday qajlashi lozim yoki qayerga qanday ishlarga qajlashi lozim degan masala haqida necha ozto'la muloyiza yurgizishning qimmati bor. Chunki bizning dinimizdagi muhim bir prinsiplarning biri amallarni zurriyati va taqozzosiga asosan qilish. Yani bunu buyruptu depli qilib qo'yishdan boshqa navbatdagi vaqtda o'zimizga va musulmonlarga qaysi amal eng foydali o'xshash amallarning ichida qaysini baldur qilamiz, qaysini hozircha to'xtab turamiz deganlarni hikmat bilan farqlantirishga aql bilan va shu bo'yicha ishlarimizni tartibga solishimiz nihoyatda muhim bir ish. Mening qarashimcha birinchisi biz iqtisodimizni zakot qila qarab turmasdan o'zimizning shu siyosiy mujodilamizga, ya'ni bizning ozodligimizga, erkinligimizga zarur tepilgan yerlarga xajlash menimcha eng zarur ish shu. Chunki biz qanday ahvolda yo'qotilayotgan bir ahvolda. Bundan esin tasavvur qilib, bizning Uyg'urning hozir ana temisi nima? Mavjudlik. Ya'ni bar bo'lish yoki yo'q bo'lish masalasiga duch kelyapmiz. Bir bo'rining changiliga tushgan to'shqon uchun eng muhim narsa nima? Qutulish. Boshqa narsa emas. U hatto o'zidagi balasi emas. Yoki hali yemakchi bo'lgan yap-yashil o't cho'ptirma emas. Qutulishlar. Sakratda yotgan bir odam uchun uning ana masalasi nima? Saqiyish agar kasal bo'lsa. Cho'lda jon talashayotgan bir odam uchun eng muhim narsa nima? Suv. Ya'ni ma'lum holla, ma'lum ishlarni eng cho'qqiga chiqadi. U mavjudlikning taqozosi. Bugungi kunga kelganda mana shunda hayot mamat paytlarida o'zimizning barliq energiyasini mushu yerga sarf qilmasdan ikkilamchi va uchlamchi qo'shimcha yerlarga xarjlash orqali o'zimizni taskin topqizmoqchi bo'lish menimcha toza aqlga uyg'un, islomning xarjlash prinsipiga uyg'un ish emas. Men mushu yerda nihoyatda muhim bir tarixda o'tgan bir voqeani eslagim keldi. Tarixda mamluklar deb bir kishilar o'tgan. Ya'ni 1240-yillari. Ya'ni Moğollar Xorazmshohlarni yiqitib, undan keyin kimni? Abbasiylarni yiqitib bo'lgandan keyin 1258-yili İlhaniylar davlatini hozirgi İran tuprog'ida qurdi. Ya'ni u Moğollarning davlati. Shundan bilan davomli shu g'arb tarafga ishkirlab mangdi. Ular bir tarafdan Turkiya Selçuklu davlatini yiqitishga kuchaydi va shuning bilan Ko'satog' urushidan keyin Turkiya Selçuklu, hozirgi Turkiya tuprog'i İlhaniylarga beqindi bir holatga keladi. Gerçi to'liq mustaqilligini yo'qotmagan bo'lsa-mu, ammo podshohlar har qitim yilda bir qancha qitim İlhaniylarning yeniga berib,
Bazisilik tapşırıp hoş dep keladigan halga qoladi. Shuning bilan ular yana qayaga ilgilab mangdi Sham tuprog'iga va Falastin, Misrga qarab yurish qildi. Mana bu shu vaqtda bular mamluklarga duch keldi. U vaqtda mamluklarning aytib muhim bir bosh qo'mondoni bor. Sayfuddin Qotaz. Mana arabcha nimalarda buni Qotuz deb yozgan. Mening qarashimcha shu bilan hozirgi Qotaz shu. Uyg'urchadagi Qotaz. Ya'ni Turk bu. Bu mamlukli Turklar. Mamluk deganning ma'nosi qulli degan gap. Bu dal shu qulli qurgan bir davlat. Ularning bosh qo'mondoni Sayfuddin Qotaz. Shu vaqtda Sultanul Ulema deb nom olgan Izzuddin Abdussalom deb aytib mashhur bir olim bor. Buning mashhurligini dinda o'qigan hammalar biladi. Sultanul Ulema deganning ma'nosi nima shu? Olimlarning sultoni. Öz davridagi eng kattalarining biri degan gap. Shuning bilan Izzuddin Abdussalomdan Sayfuddin Qotaz bir fatvo olmoqchi bo'ldi. Chunki davlat vaqtdan aytib eg'ir bir qo'shinni qurollantiraylik desa pul yo'q. Iqtisod yetarli emas. Shuning bilan bu Sayfuddin Qotaz Izzuddin Abdussalomdan bir fatvo chiqarib berishini so'raydi. Sen bir fatvo chiqarib bergin, bu xalqdan biz qurol yaroq setib olish uchun, ya'ni shu qo'shinni qurollantirish uchun xalqdan biz ayrim baj oldi. Mushuning joiz to'g'riligiga sen bir fatvo chiqarib bergin deydi. Chunki shu tuproqqa qarab Mo'g'ullarning ilgilab kelayotganligini ular xabar topadi. Chunki butkul dunyo titrayotgan bir qo'shin. Toki ayni Jalutga kelib, bu Sayfuddin Qotaz tarafidan mag'lub qilinguncha Mo'g'ullar asosan mag'lub bo'lmagan. Bulib bu g'arib qilgan yurishida. Shuning bilan Izzuddin Abdussalom nihoyat tarixiy bir fatvoni berdi. U nima deydi? Xalqdan elish tuvandagi ikki shart bilan ondan joiz bo'ldi. Birinchi, avval bu xazinadagi, Baytul Moldagi butun mol-mulklarga qurollar setib olinishi lozim. Agar Baytul Molda pul-mol eshib qolgan ahvol ostida xalqdan elish joiz emas. İki, bütün ordudaki akabir eşrefler, muşu çoğlar, yani komandanlar, ordunun erkanları, üzünün barlıq mal mülklerini oturuğa çıkarıp, setip, qoralayarak setip verişi lazım. Ulanın kuldu bu neyse eşip qalğan ahvalasında da xalqdan eliş caiz emas. Mana muşu iki işlik qıp bolğandan keyin, anından keyin xalqdan eliş caiz deb fatvo berdi. Bu gap Sayfuddin Qotazga nihoyat xoş yoqdi. Şu nihoyat xoş bo'lib ketib, bek obdan gapgan deb eng dastlabda o'zi birinchi bo'lib, o'zining ilkidagi barliq narsalarni chiqardi va sotdi, qurollantirdi. Shuning bilan o'zi qilganligi uchun ordudagi barliq akabir ashraflar yig'ib qo'ygan, tiqib qo'ygan, saqlab qo'ygan barliq mol-mulkini chiqarib, qo'shinni qurollantirdi. Shuning bilan bu mol-mulk o kadar jiqkanki, bütün qo'shinni qurollantirishga yetib, xalqdan elishning hojati qolmaydi. Shuning bilan bu to'liq qurollangan bu armiya Ayni Jalut çölü, hazır Suriyadagi bir çöl. Bu çölde Moğollarning oldiga chiqdi va Moğollarni naydi taktiki bilan çölning o'ttirisiga boshlab akirib, naydi falokatlik, eng baloyi afetlik mag'lubiyatini Moğollarga tetitdi. Shuning bilan Sham tuproqlari va Falastin Moğollarning istilosidan aman qoladi. Demak, bir olimning naydi yiroqni ko'rgan, bu shunda bir ijtihodiy bir fatvosi bilan, bu shunda bir buyuk tarixning yo'nalishini tarixning chaqini o'zgartgan bir g'alaba o'ttirg'i chiqdi. Mana bugungi kunga kelganda, men demoqchi bo'lganim, buni eslash emas. Bugungi kunga kelganda bizning o'limalarımizdan, bizning olimlarimizdan mana mushunda ijtihodiy fatvolar o'ttirg'i chiqishi lozim. Iqtisodiy jihatdan bayam deganimga o'xshash qochimizdan eshib qolgan do'stligimizning sirtiga chachrab ketgan pullarni xarjlash bilan taskin tepishning yetarli emasligini, buning to'g'ri emasligini chuqur deyishimiz, bunu gap qilishimiz lozim. Allohning oldida unda oson qutulib ketolmaymiz. Bayam dedim-ku, biz ya ölümüz ya qalimiz degan bir daqiqa ichida, bunda ahvol ichida bizni shu yo'lga yoki shu ishga yordam qiladigan barliq halol vositalarning eng voyaga yetganini qilishimiz lozim. Hozir bugungi Uyg'urning mayli vatandagi ichidagi iqtisodga bo'lgan ehtiyoji u ushaq-tushak sadaqa bilan, rostdan desak, berilgan zakotlar bilan, Uyg'urcha desak, maqol tamsil bilan pinniga sunni olmaydi. Yani bizim mevcutluğumuz için, o'sha siyosiy mücadelemiz için xarjlanishi lozim. Bunun shakli har xil bo'lishi mumkin. Bunun shaklini shu chiqaruvchilar o'zi o'ylab topsa butunlay topa oladi. Bu chiqarish chiqarmaslik masalasi faqat. Bu qalbimizdan shu ishni xohlamaslik masalasi. Qiladigan o kadar jiq ish. Eng aqallisi shu Xitoyning zulmlarini dunyoga anglitadigan nurg'un tadqiqotlar bor. Nurg'un dokladlarni tayyorlash lozim. Ularning jinoyatini dunyoga pash qilish lozim. Ana shunday ishlarga pul lozim.
kelgüsüde davayimizni davamlashtirish uchun bizning neticesi iqtidorlik dava varislarini terbiyelashga pul lozim. Sanab kelsak deb bo'g'ilmaydigan chiqishlar bor. Shuni bu zakatga qarab qolsa, haqiqatan holimizga voy. Haqiqatan holimizga voy. İkincisi, ma'arifga pul qajlash lozim. Biz ma'arifning muhimligini desak, gap uzrab ketadi. Tegi taktidan aytganda bizning mayli musulmonlarning kichikiltib aytganda Uyg'ur musulmonlarimizning ishlarimizning tekrar mag'lub bo'lishida, o'ngishsizlikqa uchrashida, texmi yuqori palla va seviyelerge yetenmezlikdeki en ana sebeplerinin biri mening xususiy tushanchamcha ish qilayotgan kishilarning avomning emas, ya'ni xalqning emas, balki mujodala sepidagi da'vo egalarining va da'vo qilayotgan kishilarning universal safhasining da'voning talabiga loyiq emasligida. Loyiq emasligida. Ya'ni da'vo o kadar murakkab, o kadar qiyin, o kadar teski bizning mevcut iqtidorimiz, seviyemiz bunu ado qilishga yetmayapti. Biz buni nihoyatda kamtarlik bilan buni yuzlanishimiz lozim. Bu masalani hal qilishning yo'li nima? Texmi iqtidorlik, texmi sapolik. Diniy jihatdan va ilm-fan jihatdan, hatto iqtisodiy jihatdan nihoyatda yetishgan sarxil avlodlarni yetishtirish farzlarning farzlaridan. Mening qarashimcha. Buning uchun nihoyatda jiq pul ketadi. Nihoyatda jiq pul ketadi. Üçüncüsü mərifətçilik. Ben bunu mərifətçilik deyib qısqartdım. Bu dəvətli öz içi oldu. Yani çət əllərdə, yani muhacirətdə üzümüzni və evlatlarımızı texmi dinə mail. Muşu dindən çətnəb ketməydiğən, üzünün hayat mizanını İslam'dan izləyən bir evlatlarını yetiştiriş ihtiyacımız var. Bu az pulundan olmaydı. Bunun üçün münayidi cıq hizmetlerini qilish lazım. Bək cıq iş qilish lazım. Bayan ma'arifga qanday jiq pul ketsa, mushishga shunday jiq pul ketadi. Bu ma'arifning nurg'un shakllari bo'lganiga o'xshash, mayli xususiy maktab qurish olsun, mayli masalan shunga o'xshash kurs xarakterli o'rinlarni ichish olsun, yoki hatto tor internet universitetlarini qurish olsun. Qisqasi biz kallamizda ishlatsak qilg'ili bo'ladigan yomon jiq ish bor. O'xshashla, uchinchi nuqta, ma'rifatchilik va tashviqot sohasidami iqtisod ajoyib ehtiyojli. O kitap çıkarış oluşu mümkün, hatta torbet kuruş oluşu mümkün, yeni ilmi tədqiqatlara məbləğ seliş oluşu mümkün. Qısqası bunun şəklimine ait köp. Biz izlensek de tapalayımız, bunu oxşaşla pul bilen mağadı ve bunun başka mı yolu yok. Anadaki ahırda dördüncüsü sahavet işleri. Yani aramızdaki iktisadki ihtiyaçlı kişilerge. Böyle davalaşta, yemek içmekte veya ki zürür iktisadi çıkımlarda anadaki bu yerlerge işletiş lazım. Ama hazır eksice, benim karışımca del muşu hususi ihtiyaçları köp işletilatıdı. Ama bayan koku okşaş işlara her xil sebepler tüpeyirdi. Belki düşman bilip kalar mı? Xitay okup kalar mı? Küllerinin verdiği Xitay'a yüzgülemeye kalan ben mi uçuşup hep kalan şehrimde? Muşu iş çıkıp hep kalsa beni bek caylap gider mi? Digenge okşaş vehimi sebebiden bolsun. Ya ki başka sebepten bolsun. Fakat bu şu namratlarla pullar işini hazır en katlı bir iktisadi emel dep qarab, üzümüzge teselli tepivatımız, eğirrak, seskırak desek, sel üzümüzde aldavatımız. Çünkü bu emel aşında ihtiyaç nahiti küçük boğa vakitte. Yani muşu boğması zaten şuların en tüpki ihtiyacı kamdalmaydıgan ehval aslında anadaki nöbet giriş gerek. Ama bugünkü günde chet elde, mesela Türkiye'de hakikaten nihayeti ağır kıyınçılıklara uçuran qarindaşlarımız bolsun mu? Ama zürriyet noktasından inçi küzdürgen bolsak, yani umumen hatta Türkiye'nin oturucu iktisadi seviyesinden bek tüven halatı yaşap ketmeklik biz. Yani Türkiye'nin namratları bilen okşaş namrat halatı kalmaklık. Bunu menimce rast deb qabul qilish hata emas. Mana bunday ahvolda iqtisodimizning ko'p qismini men yuqorida degan yerlarga xarjlash menimcha haqiqiy bugungi kunda İslam bizden talep qilayotgan bir iqtisodiy ibodat. O'ylab baqili bir misol. Buni eslash lozim, til qilish lozim. Biz 2 yil burun Ümit mukofoti deb bir mukofot ta'sis qildik. Bu mukofotga amaliyotda yilda ketadigan pul aran 100 ming lira atrofida. Unchalik mi ketmasligi mumkin. O ish qanday ish? Faqat to'liqsiz o'tirib maktablardagi 8-sinfda imtihon bergan. Yani LGS imtihonida yuqori numr olgan bolalarni rag'batlantirish va ularning keyingilarga ulgu bo'lsin deb o'sha yilda bir 50 mingdan 100 ming lira atrofigacha
Şu aldıda yuqori numara olgan 5-10 balani bir mukofotlayli deb bu ishni qilib boqdik. Ammo bu ishni davomlashtirolmadik. Sababni ayt oddiy. Shunchalik pulni topolmaganligimiz uchun davomlashtirolmadik. Hamda oxirida yana iqtisodga munosabat ko'rganlik uchun ikki nuqtani eskartishni so'zimizni oxirlashtiramiz. Birinchisi bu belki boshqa barliq amallarda ixlos nihoyatda muhim. Masalan, ibodatda va namozda eng muhim. Riyodan chuqur saqlanish lozim. Birinchi muhim ish bu pul xarjlashda, yaxshilik yo'llariga pul chiqargan vaqtda hech bir zaman, hech bir daqiqa ixlosni unutib qolmasligimiz lozim. Chunki biz iqtisoddan biz yan tortib, yanchiqimizdan chiqarib, lekin buni ixlos qilmay, Allohning oldida yozilmasligi bizga bir qo'sh ziyon akiladi. Shu ixlos faqat va faqat Allohning roziligini ko'zlash bir, ikkinchisi shu ishning vujudga chiqarishini ko'zlash, o'zimizning ma'lum bir manfaatini, mayli inovat tiklash, mayli obro'y tiklash deganga o'xshash, bu dunyoda bizni oz to'la rozi qiladigan ishlarni ko'zlamaslik eng muhim ish. Ya'ni ixlos bir. Ikkinchisi minnatsizlik. Qilgan amalimizni, xuddi do'stga yozib bo'lgan xatni, yana asta qo'limizga ujurgishni elib ujurayotgandek, qilgan yaxshi amalimizni har xil shaklda minnat qilish bilan ujurayotmasligimiz lozim. Bu ikkisi menimcha hech bir zaman esimizdan, samimizdan ko'tarilmasin. Alloh hammamizni mayli boy bo'layli, mayli namrat bo'layli, mana mushunda hayot mamat paytlarida iqtisod chiqara oladigan, mard sehiy bo'la oladigan bo'lishga nasib qilsin. Bexillikdan, xasislikdan, namrat bo'lib qolishdan, qo'rqishdan, ya'ni shaytonning bizni sen xarjlasang puling oz qoladi degan vasvasa bilan texmi bexil qilib berishdan Alloh bizni saqlasin.